Eshik taqillatdi. 4-etajda turamiz. Siz ham ustamisiz-da. Mana bu o'tgan nima desa bo'ladi? Bolalar qilishgan sal xato qilib ketishganligi uchun ustiga kelgan usta va patkulch olganmiz-da. Qilib berishga patkulch olganman. Patkulchga nimalar kiradi dedi. Ancha savol berdi, xullas pastga olib tushib ketdi. Pastga tushsa, o'zlari ham Buxorolik ekanlar. Ishlayotgan usta ham Buxorolik. Bitta zimli odamlari. Xullas dogovor qilishgan patkulchga. Laminat gaplashilgan bo'lgan polga. Uy egasi men patkulch deb gaplashganman-ku. Laminat qilib beradi, kafilsan kafil qilib beradi dedi. Shunga nima deysiz dedi. Oka, avvalambor bilmadim, tepasida bo'lmayapman dedim. Lekin dedim, laminat bilan kafillik juda ham katta farqi bor. Laminat bir kun zagotovka, ikkinchi kun tugaydi. Kafil kamida 3 kun zagotovka, mehnati og'ir, kamida bir hafta teradi bu yerda. Почти polni deyotgan ekansiz, oka, aytsam, siz ham bo'lmadingiz deydi. Gaplashayotganda ehtiyot bo'lib gaplashamiz. Patkulch deganda bu bo'ldi. Shu yerda qul bo'lib turib ishlaydi degani emas. O'shanga yana yetmaganiga bitta anaqani odamlar ekan. Unda bilmadim. Uzr bezor qilgan bo'lsa, bunday chiqib ketdim. Xullas shunaqa gaplar, ehtiyot bo'lamiz. Shu patkulchda ehtiyot bo'lish kerak ekan. Yozib olish kerak, men zapis qilib bilmadim.